Assalomu alaykum, qadri baland qadrdonlarim. Mana bugun YouTube sahifamizda navbatdagi pritsepimizni topshiryapmiz. Amon Trail Instagram sahifamizga har bitta mijozimizga yangi sahifa ochganmiz. Instagram Amon Trail uz desangizlar chiqadi. 10 yil bo'ldi pritsep ishlab chiqaramiz. Xudo xohlasa, shuni anchadan beri xalqqa xizmat qilib kelyapmiz. Sifatli xizmatlarimizdan foydalanuvchi har bitta mijozga mana shunday zo'r pritseplarni taqdim qilyapmiz. Shular ham bonuslarga ega bo'lib, Instagram Amon Trail Instagram sahifamizda 5 ta o'rtog'iga отметка qilib, 10 ta o'rtog'iniga jo'natib qo'ygan har bitta Instagram Amon Trail Instagram sahifasidagi obunachimizga 1 million aksiya. Bu 10 ta pritsepga amal qiladi. O'rtoqlar, kecha aytish esdan chiqqan, 10 ta pritsepimizga amal qiladi. Hozir mana qaysi Mirishkor tumanidan keldingizmi? Mirishkor tumanidan kelib заказ beruvdilar. 4 kunda pritsepni olib ketyaptilar. O'zlarida eshitamiz. Hozir pritsep ma'qul bo'ldimi, do'stim? Juda zo'r aka. Ha? Rahmat, sog' bo'ling. Ha, pritsep ma'qul. Ko'ngildagidek. 4 kun oldin заказ beruvdingizmi? Shunday. Pritsep o'zingiz aytganingizdek Shunday, chiqdi. Ma'qul. Mayli. O'zini ko'ngildagi Boshqalarga ham tavsiya qilasizmi? Albatta. Kelib tavsiya qilaman. Boshqa Juda joylari ham chiroyli bo'lgan. Ha? Juda chiroyli bo'lgan. Rahmat, sog' bo'ling. Mayli, yaxshi kunlarga buyursin. bo'lsin. Yaxshi Rahmat, kunlarga qo'ldan ishlating. baraka Mayli, toping. salomat bo'ling. Xo'p, rahmat. Asa mana yarim krelda o'rtoqlar, ichkarilar ham mana. O'rtoqlar, bemalol kuzatasizlar. 15lik Lasetti ballonlardan qo'yib berilgan. Yarim krel asosida bo'ldi. Mana 4 qator швеллер. Ramalarimiz 4 qator швеллер. Запас tayyor pritseplarimiz ham bor nani ichida. Ichkarida ham tayyorlash jarayonlari ketyapti. Bemalol kuzatib, 10 yil bo'ldi pritsep ishlab chiqaramiz. Sifatiga juda e'tibor qilamiz. Bu bemalol sifatli pritsep olmoqchi har bitta mijozimizga sifatli pritseplarni заказ asosida ham tayyorlab beramiz. Ichkarida ham mana tayyorlanayotgan jarayonlari bor. Ichkariga kirib bemalol съёмка qilishingiz mumkin. Qo'limni chekdim-ku. Shunda o'zi bo'lamku. Uni ichida. Чисто hali qo'ygan yo'qmi degan, qo'ylanmi aka? Siz bordir. Mana 11 aprel. Чисто qo'yib tur. Belki bazı şu yoldan gidince tutuşum gibi zor. Şu çiğsen qo'yib beradi. Pritsep заказ bersangizlar, 3 kun ichida, xudo xohlasa, Shunda. Agar navbat ko'payib ketmasa, 4 kun ichida, 3 kun ichida tayyor qilib beramiz, xudo xohlasa. Kunda bitta ikkita заказ tushyapti, заказ larni topshiryapmiz. Tayyor bo'lgan sari sifatli pritsepda kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Murojaat. Aziz yurtdoshlar, ma'lumot uchun yana bir adresimizni tushuntirib o'tamiz. Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida Yerqo'rg'ondan tomonidan kelishda mashina bozoriga, Osiyo bozori yetmas 8 etajli domni ro'parasida mana Avto Scrap servisga kelaverasizlar. Avto Scrap servisda наличиедан pritseplarimiz ko'p. Заказ ga ham tayyorlab beraveramiz. Har xil bir mostlik, ikki mostlik pritseplarimiz tayyorlari ham bor. Заказ asosida ham tayyorlab beraveramiz. Kimga qanaqa variantda, qanaqa holatda yengilroq kerakmi yo juda mustahkam qalin profildan bo'lgani kerakmi? O'zi masalan mana chorva mollar uchun, mana o'zi chorva mollar yurib chiqishi uchun pastga, orqa eshik pastga ochiladi. Mana taxtalarini ko'rsatib o'tamiz. Taxtalari juda to'rtlik qalin taxtadan. E'tibor qilib qiling o'rtoqlar, mana to'rtlik qalin taxtadan qilingan. Bemalol chorva mollar yurib chiqishi mumkin. Oldiga mana 40 santimetr yana ikkita ort ochsam bo'ladi. Oldiga 40 santimetr yana qo'shimcha qulaylik bo'lsin deb qo'shimcha yana 40 santimetr alohida profillar chiqarib qo'yganmiz. Har xil bir mostlik, ikki mostlik tayyor baquvvat pritseplarimiz tayyorlarda наличиеда bor. Bu ikki yarimga bir yarim, ikki qirqga bir qirq, ikki yarimga bir yarim pritsepimizni 10,5 million sotilib turibdi. Amon Trail Instagram sahifamizga boyagi shartlarni bajargan har bitta mijozga 1 million aksiya, undan tashqari parkop elektromontajlari bonus qilib beramiz. 9,5 qilib beramiz 10,5 millionlik pritsepni. Mana bu pritsepimiz. 2.40 ga 1.40 10 million sotilib turibdi, buni 9 million qilib beramiz. Undan tashqari yana bonuslarimiz bor. Bemalol murojaat qilib, yana ozroq kelishtirib berishimiz mumkin. Murojaat qilsangizlar, kuzatib borasizlar, tarqatib qo'ygan har bitta boyagi shartlar bajargan har bitta mijozimizga bonuslarimiz tayyor, xudo xohlasa. Qadri baland qadrdonlarim, layk bosib tarqatib qo'yamiz. Layk bosing, boy bo'ling deb qolamiz. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat.